Assalomu alaykum. Texno Gadget kanaliga xush kelibsiz. Bugun iPad mini 6 haqida qisqacha gaplashamiz. Albatta ushbu planshet haqida juda ham ko'p ma'lumotlarni internetda ko'rgansizlar. Ushbu planshetda ozgincha vaqt ishlatib turib, qanaqangi kimlar uchun aynan mana shu planshetni tavsiya qilishimiz mumkin. Albatta ixchamligini ko'ryapsizlar. Demak, qo'llar unchalik katta emas, ya'ni bosh barmog'imdan kichkina barmoq orasi 20 sm va bemalol demak ushbu planshetni qo'limda ushiman, ya'ni mini, haqiqatan ham mini. Tashqi o'lchamlar haqida gapiradigan bo'lsam, 195,4 mm uzunligi, eni 134,8, qalinligi esa 603 mm, juda ham ingichka. Orqalari demak metalldan, ramkalari ham metalldan. Orqasida bittagina kamera moduli joylashtirilgan, chiroyli qilib. Oldida ham bitta kamera moduli joylashtirilgan. Umoganda ramkalarni ko'ryapsizlar, maksimal demak bir-biri bilan bir xil, ya'ni hech qanaqangi noqulaychilik tug'dirmaydi. Albatta bunaqangi ramkalarni demak iPad plansheti 2018-yilda ham xuddi shunaqangi bitta kamerali va ramkalari ham ko'rib turibsizlar, bir xil bo'lgan ramkali planshetni ko'rganmiz va aynan mana shunaqangi planshet menimcha baribir chiroyliroq, yaxshiroq va umuman qiziqroq bo'lsa kerak deb o'ylayman. Umuman olganda ushbu planshetni ko'proq kichkina smartfon yoki kichkina iPhone'larni ishlatadigan odamlar o'ziga qo'shimcha bir gadjet qilib olsa juda ham yaxshi bo'ladi. iPad minini, demak bu 6-seriyasi hisoblanadi. iPad mini 6 desak ham to'g'riroq bo'ladi. Demak buni ikki xil versiyasi bor. Bor-yo'q 64 va 256 GB versiyalari. Afsus, demak 128 GB versiyasi yo'q. 64 xotirasi juda ham ko'p. 256 li versiyasini narxi esa sal qimmatroq. 64 GB versiyasini bizga Premium Mobiles do'koni taqdim etdi. Narxi $490, yengisi $620. 256 GB versiyasini esa yengisining narxi $800. Demak, $490 ga menimcha yomon emas, lekin qanchalik yomon emas degan narsaga. Protsessori Bionic A15 juda ham tezkor. Har qanday o'yin, har qanday ilova montaj qilasizmi, o'yin o'ynaysizmi, muammosiz o'ynaladi va muammosiz bu vazifalarni bajara oladi. Displeyi Liquid Retina IPS displey, 8.3 dyuym, umuman olganda yomon emas. Yorug'lik 500 nit, ya'ni ko'chada unchalik maroq bilan yoki hamma ma'lumotlarni yaxshi ko'rmasligingiz mumkin. Lekin uyda odatda demak bunaqangi planshetni ko'proq uyda ishlatadigan bo'lsak, muammosiz ishlaydi. O'yinlarga aynan muddao, aynan qo'limizga juda ham zo'r tushadi va mazaq o'ynasak bo'ladi, aynan o'yinlarda. Displey piksellar soni 1448 2266, displey sifati juda ham yaxshi va True Tone, ya'ni o'sha ko'zimizni charchatmaydigan funksiyasiga ham ega. Albatta 120 Hz emas, bor-yo'q 60 Hz va albatta bilasizlar, Apple mahsulotlarida 60 Hz li smartfonlarni bir necha yildan beri $1000 ziyodda ham sotishdi va sotib ham kelishmoqda. Lekin mana planshetlarda o'sha 2018-yilda adashmasam 120 Hz ni displey yangilash tezligidan qo'yishgan edi. Albatta bu mini, demak juda ham professional darajada ishlatiladigan gadjet emas, shu sababli demak yonimizda olib yurishga juda ham qulay bo'lgan gadjet deb o'ylayman. Demak kichkina smartfonda GPS sifatida foydalanish noqulay bo'ladi emas. Albatta ushbu gadjetni GPS sifatida foydalansak bo'ladi. Faqatgina bitta tomoni bor, aynan 4G li versiyasi bor. Aynan o'sha 4G li sim karta o'qiydigan versiyasini olishingiz kerak. Bu aynan Wi-Fi li versiyasini narxlarini aytib o'tdim. 620 yengisi 64 GB li va $800, 256 GB li versiyasi. $800 va salkam $800 ga menimcha hozirgi paytda iPhone 11 Pro Max'larni ham eskisini olsak bo'ladi va aynan iPhone 11 Pro Max, 12 Pro Max'dan oladigan bo'lsak, demak 8.3 dyuymli iPad mini va 6.7 dyuymli iPhone'larni oladigan bo'lsak, menimcha farq unchalik katta bo'lmaydi va albatta iPhone'ni ishlatganimiz menimcha qanaqadir miqdorda qulay bo'ladi. iPad mini 6 da 5124 mAh akkumulyatorni jihozlangan. Komplektda 20 vatlik quvvatlash moslamasi keladi. Tezkor quvvatlash ta'minlab bera oladi va aynan ko'pgina videolarda va ko'pchilik aytadi yoki kimdirlar buni aytmaydi. Aynan jele effekti bor, ya'ni mana shunaqangi demak tepaga pastga qilib demak scrolling qilganimizda, ya'ni sahifalarni biron bir ma'lumotlarni ko'rganimizda ahamiyat berayotgan bo'lsangiz, chap va o'ng tomoni jele effekti deyishadi rus tilida, aynan to'lqinga o'xshagan bir effektni beradi. Agarda shu holatda, mana shu holatda ko'radigan bo'lsa, demak ushbu ilovani hech qanaqangi muammo yo'q. Aynan mana shu vertikal holatdagina mana shunaqangi g'alati jele effekti yoki to'lqin effekti bo'ladi. Albatta bu haqida kompaniya hech narsa demadi yoki umuman bu tabiiy hol bo'lishi kerak degan bir ma'lumotlarni aytishdi, lekin qanaqadir yangilanish yo'li bilan yo boshqa narsa bilan buni bartaraf qilamiz deyishgani yo'q. Tepa qismida bundoq qarasak 4 ta teshigi
tepasida ikkita, pastida ikkita, demak 4 ta dinamigi bor deb o'ylaymiz. Aslida esa bu yerda ikkita dinamik, lekin ikkita dinamigi ham yaxshi. Va aynan tepa qismida o'chirib yoqish tugmasi va shu bilan birgalikda barmoq izi skaner aynan tepa qismida joylashtirilgan. Mana shu tugmada qulaymi? Qulay. Face Unlock bormi? Face Unlock yoki Face ID deydi. Face ID'si yo'q. Ovozni boshqarish tugmalari odatda mana shu yonida joylashtiriladi planshetlarda. Bunda esa aynan bu ham tepada. Va eng qiziqarli tomoni, demak planshetimiz mana shu ko'rinishda ishlatadigan bo'lsak, demak ovoz boshqarish tugmasi mana bu tepadagi qismi ovozni ko'tarishga ishlatiladi. Bunisi esa ovoz tushirishga. Endi buni aylantiradigan bo'lsak, xuddi shunaqa yana tepaga qaragan qismidagi ovoz boshqarish tugmasi yana ovoz boshqarishga ishlatiladi. Pastkisi esa ovozni tushirish, ya'ni hech qanaqangi adashib qolishimiz mumkin emas. Bu juda ham yaxshi tomonlardan biri. Va demak planshetimizda stereo dinamiklarga ega. Hozir aynan ushbu planshetimizni bir nechta demak gadjetlar bilan solishtirib ko'ramiz. Demak tovush dinamiklari qanchalik yaxshi va kuchliligini hozir ovozlarni ko'tarib olamiz. Demak planshetimizni demak tovushini eshitib ko'ramiz va boshqa gadjetlar bilan ham solishtirib ko'ramiz. Endi qo'limda iPad 5 bor. Xiaomi Pad 5, adashib ketdim, uzr. iPad emas, aynan Xiaomi'niki. iPad mini 6. iPad, ayni Xiaomi Pad demak ovoz balandligi menimcha sezildi. Qo'limda 2018-yilgi iPad Pro ham bor. Demak buni ham eshitib ko'ramiz. Baribir demak mini demak ovoz sifati yomon emas. Lekin aynan planshetlarga o'xshagan juda ham bir baqirgan ovoz emas. Va ushbu planshetlarda umuman aynan Apple kompaniyasining iPadlarida men yoqadigan tomoni aynan Type-C razyomli bilan jihozlangan va har doimgidek o'sha qalamchalarni ishlatishga juda ham qulay. Ya'ni yonida o'sha magnitli qismi bor va bemalol ishlatsa bo'ladi. Faqatgina mana shu iPad minida bitta kamchilik bor, ya'ni klaviaturali chexolni ishlata olmaymiz va aynan mana shu qalamchani yoniga joylashtirilgani uchun ko'rayotgan bo'lsangiz, qalamcha juda ham maksimal. Shu sababli aynan ovozni boshqarish tugmalarini yoniga joylashtirishmagan. Sababi chexolda joylashadigan bo'lsa, bu qalamchali joy bo'ladi, chexolda joylashganda yopiladi va albatta mana shu joyi noqulay bo'lib qoladi. Shu sababli aynan ovozni boshqarish tugmasi tepada va o'chirib yoqish tugmasi ham tepada joylashtirilgan. Umuman olganda ushbu planshetni kimlarga tavsiya qilishim mumkin? Albatta kichkina smartfon ishlatadiganlar va planshetda gamerlar ham bemalol ushbu planshetni 256 GB versiyasini olsa maza qilib ishlatadi. Sababi katta planshet 10 dyumli, 11 dyumli planshetlarda o'ynash juda ham noqulay. Mana o'zingizlar ko'rishingiz mumkin, juda noqulay. Qo'l barmoqlarimiz orasi juda ham uzoqda turadi. Bu esa 8.3 dyumli displey aynan juda ham qulay, juda ham zo'r tushadi qo'lingizga. Demak, ko'rsanglar bo'ladi, har bitta burchagiga yetadi barmog'imiz va juda ham qulay bo'lgan demak holatda aynan mana shu displeyning katta kichikligi, prosessorning kuchliligi, demak kundalik hayotda gamerlar aynan mana shu
planshetni olsa bo'ladi. Bitta kamchiligi bor, albatta 60 Hz displey yangilanish tezligi, ya'ni hozirgi paytda o'yinlar o'sha 90 hattoki 120 Hz o'yinlar ham bor. Ayni o'sha o'yinlarda qanaqadir o'sha ramonlikni sezmasligimiz mumkin, lekin tezligi bo'yicha, qulayligi bo'yicha iPad mini 6 haqiqatan ham gamerlar uchun juda ham yaxshi bir tanlov deb aytishimiz mumkin. Albatta videomiz yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa o'zingizlar bilasizlar qaysi tugmani qo'yish. Keyingi videolarda ko'rishguncha assalomu alaykum. Alo.